hurmatli tadbirkorlar, bugun 2-may Paxtachi Agrobank Paxtachi filialining navbatdagi tadbirkorlar bilan uchrashuvi. Bugungi uchrashuvimizda o'sha tadbirkorlarning muammolarini aniqlab va qilingan murojaatlardan kelib chiqqan holda yangi ish yaratish bo'yicha navbatdagi uchrashuvimizni boshlaymiz. Ushbu uchrashuvda aytilgansizlar kimda nima muammo bo'lsa hozir bir boshdan aytiladi. Biz o'rganib chiqib natijasi bo'yicha ijobiy hal qilishga harakat qilamiz. Kimlar murojaat bor? Ibrohimova. Ayting, masala nima? Loyiha bo'yicha 25 million olmoqchi edim. Mahalla loyihasi bo'yicha. Mahalla loyihasi bo'yicha. Shamsnazarda, bo'ldi. Baba, sizning murojaatingizni yozib oldim. Hujjatlaringizni hozir bizlar mahalla bankirlarimizga taqdim qilasiz va o'rganib chiqib sizga 3 kun muddat ichida javobini aytishadi. Yana kimdan Jurayeva Munisa. Jurayeva Munisa, Zarafshon mahallasidan 17 million turib olmoqchiman chorva. Zarafshon, 17 million so'm bu biznesga ko'makdan. Sizga murojaatingizni yozib qabul qildim. Hujjatlaringizni taqdim qilasiz. Oldindan o'rganib 3 kun, 5 kun ichida sizga ijobiy hosil beradi. Keyingisi kim? Bahramova Gulnur. Aniq yo'llanma. Bahramova Gulnur, ha? Sizga masalangiz nima edi? 20 million kredit olmoqchi. Chorva bo'yicha. Bizlarda bor o'sha mahalla loyihamiz bo'yicha siz hujjatni taqdim qiling. 50 million. Chorvachilik uchun. Uyda sharoit bormi? Bor. Siz hujjatlarni taqdim qiling. Bizlar mahalla bankirimiz va agentimiz bor, xonadoningizda o'rganish o'tkazadi. Undan keyin sizga 3 kun, 5 kun ichida ijobiy hosil berishadi. Marhamat. Keyingisi kim? O'zimlar baroqlar. Zarafshon. 2 million. O'zimlar bilan rohilami? Zarafshon. Mahalla loyihasi bo'yicha 50 million, ha? Sizda ham shuni chorvachilik bo'lsa, bizlar mahalla bankimiz bor, o'rgangan holda hujjatlarni ko'rib, ijobiy hosil berishadi. Keyingisi kim? Assalomu alaykum. Men Marva Zargul, Chozusha mahallasidan mahalla loyihasi bo'yicha 50 million kredit olmoqchiman. Marva kim dedingiz? Zargul. Zargul.